Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, 11 iyun 2025 yil boshlangan kunlari xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'ptinchi arzonchilar yig'ilgan Tepaqo'rg'on qishlog'idan qilamiz. Kimligi bilmagan bo'lsangiz, yana o'sha Saydulla ukamizni. Assalomu alaykum, Nizam aka, assalomu alaykum obunachilar. Laykni bosib, xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, qo'ylarni arzon qilib beraman, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib turishsa, 100 dollardan qo'y chiqarib beraman aka. 100 dollar. Videoni oxirigacha ko'rib turishsin. Video oxirigacha ko'rib turasizlar, 100 dollardan ham qo'zi. Xudo xohlasa, aka, ular sovliq, sovliq qo'chqor aralash. Ha, sog'liq qo'chqor aralash. Aralash. Xo'p aka, buni bugungi videoni ko'p cho'zmaymiz aka, qisqa va lo'nda bo'ladi, xudo xohlasa, ma'noli bo'ladi. Gap yo'q. Hammaga shu qisqa va lo'ndasi Ha, yoqadi. unaqa Birinchi partiya. Birinchi partiyadagi hammasi qo'chqor, soni 21 ta toza sari kashtan qo'zi qo'chqorlarimiz aka. 20 bitta. 20 bitta. Yosh oyligi? Yosh oyligi 7 oylik atrofida qo'chqorlar. Bo'ylari? Bo'ylar aka, bu haligi emas, endi bir примерно ular hisob qolishlari uchun 70 ga olishsin aka. 70. 70 ga, bu o'zi material emas, o'lchab nima qilib beradi. Ular hisob kitob qolishlari uchun примерно aytib o'tib ketamiz, o'zi 75 aka. 70 narxida olishsin, xudo xohlasa, kelishtirib beraman. Xo'p, narxi. Xo'p aka, narxini unaqa qilib boladan qilib aytamiz, 2 million 900 ming so'mdan hammasini olgan odamga Samarqandgacha доставка qilib beraman. Kami bor. Kamini yo'q aka, kami hamma yo'g'ini nima qilib o'tib beryapman, telefon qilsa, xudo xohlasa, chiroyli qilib yo'masa, 3 million. O'tib ber deyishsa, jichadan xayriga o'tib beradi. 3 million, 3 million 200 deyilmadi. Mana 2 million 900 mingdan bo'lari Samarqandgacha доставка ichida qayeriga oz-moz o't beriladi. Telefon qilasizlar, bir joyga olsalaring, soni 21 dona, 7 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlar. Yemga tayyorlaridan. Manzilda aytib o'tib ketdim. Yana ham to'liq ma'lumot uchun ekran betidagi nomerlarga Telefon qilishsa aka, bitta ikkita olaman degan obunachilarimiz ichini bitiraman men Hozir o'zim. Bugun общий soni nechta? 80 boshga yaqin qo'chqorlar. 80 bosh. Necha partiya? 5 partiya qo'y chiqadi aka. 4 partiya, 5 partiya qo'y chiqar ekan. Qo'y, bu qo'y tugab qolsa, yana kelaveradi. Ha, telefon qilish olsin, ertaga indin xudo xohlasa qo'y kelaveradi aka. Qachon ko'rib turgan bo'lsalaring, Telefon aloqaga chiqishsin, bitta olaman degan obunachilarimizni ham ishini bitiraman aka. Bitta olasizmi, ikkita olasizmi, bemalol aloqa chiqarasizlar. Bitta ikkitaga vodiy bo'ylab доставка bepul. Bepul, ha, bepul aka. Beshta, oltita olsa, Aka, videoda aytib ketamiz, 5 ta olishsin, Toshkentgacha yetkazib beraman o'zim. Beshta, oltita olsa, Toshkentgacha. Video qachon ko'rib turgan bo'lsalaring, telefon qilaverasizlar. Doimiy yil 12, 24 soat qo'y bo'ladi ukamizda. Bu birinchi partiya qo'zilarida, ularni qamab, endi ikkinchi partiyasini ko'rsatamiz. Akalar, mana endi ikkinchi partiya. Bular ham qo'chqormi, Saydullo? Aka, bular ham qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ichmasi. Yo'q, undaqasi yo'q. Aka, bitta gapni aytib ketish kerak. Bular nima tortishmayapti. Aka, men bo'larini qo'yyapman bugun, xudo xohlasa. Bo'lar. Ha, bo'larini erkak bitta gapiradi, xudo xohlasa, bo'larini qo'yaylik aka, xudo xohlasa. Bo'ldi. O'shanda yaxshi bo'lar ishimiz. Bo'lar. Ha, bo'lar aka, bular qo'chqor, soni 25 ta. Soni 25. 25. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Necha oylik bular? Bular ham shunaqa 6 oylikdan o'tgan. 6 oylik, 6 oylik. Ha, 6 oylikdan o'tgan. Bo'ldi. Bo'lmasa Mana ko'p qo'ydi, qarang aka, quloq ostini. Uzatqa qo'ymagan qulog'i. Ko'k qo'chqorga qiziqadigan akalarimizga mana ko'ki ham bor ekan. Bitta ko'k, bitta oq sariq, bitta sarig'i bor ekan. Qolgani qorakash. Qorakash. Ammo uzun uzun ekan qo'zilar. Narxi, Saydullo, buni Xo'p, narxi? Aka, bularni narxini ham aytyapman, yana tortishmaydan qilib, bo'larini oxirisini aytaman. 2 million 600 ming so'mdan olishsin Samarqandgacha. 2 million 600. 2 million 600 ming so'm. Доставка bepul. Доставка bepul. Bitta ikkita olaman degan obunachilar vodiy bo'ylab bepul. Bundan aka 10 ta olishsa, Toshkentgacha доставка ni meni bo'ynimda. 5 ta, 6 ta olganga Toshkentgacha доставка bepul. Shuni o'rtasidan bo'lib olishsa ham sanamay. Tortmasdan shunday o'rtasidan oldim uka deyishsa, ketaveradi 2 million 600 dan. 2 million 600. Ha. Kam bormi? Yo'q aka, aytyapman, bo'larini qo'yyapman men. Qayerga o'tib berasanmi? Mayli aka, hayriga jicha o'p summadan 100 ming, 200 ming so'm o'tib beraman aka, xudo xohlasa. O'p summadan Ha. bir joy olsalar, qayerga bir nima o'tib beradi. Soni 25 ta, hammasi qo'chqor, a? Hammasi qo'chqor, yo'q. Urg'ochisi Pichmasi, yo'q. Axta paxtasi bo'lsa o'zimga bitta. Yosh oyligi 6 oylik. 6 oylikdan o'tgan. Bemalol boqsangiz bo'laveradi. Bu ikkinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni, endi bularni qilib uchinchi partiyasini ko'rsatamiz. Laykni bosib, obuna bo'lib turaverasiz akalar. Endi uchinchi partiyasiga akalar, bular nima ekan? So'liq ekan ama semiz So'liq ekan. Aka, xudo xohlasa. Semizligini qarang, soni nechta? Sariq Soni kraska 10 urilgan dona ekan aka. Akalar. Soni 10 dona. 10 u ham urg'ochi. Uni u ham urg'och, mana shu kuziga qochaveradi. Xudo xohlasa. Yaxshi qo'chqorni qo'shib qo'ysa. Sentyabrga qo'chqor qo'shib qo'ysa, qochaveradigan variantidan. Hisor qo'ydi, solig'ini juda ko'p so'rayotgandi mana Mana aka akalar. keldi, xudo xohlasa. Hadeb ham kelolmaydi. U dikkilarda. Ikkilar. Narxi data hammaga. Xo'p, aka, bularni ham narxini Yeyish yaxshi ekan. Yeyishi zo'r, qonunlari ham zo'r chiqqan aka. Xudo xohlasa buni bor uyga borib 3 kun yemay tursa, keyin charchoqlar chiqib zo'r bo'lib qoladi. Hozir charchoq chiqqan yo'qdagi qo'yiladi. Hop, narxi saydi. Xo'p, aka, narxi bularni ham olisdan 2,5 dan bo'lari. Bo'ladi. Ha, ular 2 600 deb sen 50 ga o't, 25 o'tmaylik. Bo'larini aytaylik, bo'ldi. Akalar, bo'lari 2600 mingdan xayriga bir nima o'tib berasan endi dunyoda. Aka, xayriga hammani o'tib ketsam, aytyapmiz, bo'lari. Hammasidan xayriga uchicha-chichadan o'tib beriladi, telefon qilinaveradi. Oz-mozdan xayriga, общий summadan xayriga yo'l qo'yib beriladi. Bo'ldi aka, telefon qilgan odamni telefon qilish bo'lsa, nechta olaman deyishsa, olib telefon qilsin, men qo'ldan kelgancha ishini bitirib beraman aka. Hammasi ochiq dumba, tikka dumba ekan mana dumbalarni qaranglar. Akalar. Xudo xohlasa. Mana. Qo'ylardagi arzon-arzon qo'yib, Bu 2,5 dan, bu tanlab olsa-chi? Hop aka, tanlab olishsa 2 600 dan tanlab olishsa. 2 600 dan. Sen o'zing chiqarib bersan-chi, u chekaraga Bitta yo bo'lmasa bitta ikkita chiqarib beraman, 2 400 o'zim chiqarib beraman. 2 400 dan o'zing Ha, chiqarib o'zim beraversan. chiqarib beraman. Akalar, Xullas aka, 100 ming plyus 100 ming minus. 100 ming plyus tanlab olsangiz 100 ming plyus, o'zi chiqarib bersa 100 ming minus. 2 400 mingdan optimiga 2,5 milliondan xayriga o'tib beradi. Soni 10 dona, hammasi urg'ochi. Bu uchinchi partiya Uchinchi partiya. bo'ldimi? Endi bularni ham qarang, keyingisi. Endi puli arzon qo'chqarim chiqadi hozir, ishonaverasiz. Solosi narxida. Yana endi mana bular oxirgi partiyasi. Bir partiya bor edi, o'sha video qilayotganimizda yo Aka, sotilib ketdi. Endi buni to'g'risi video qilib bo'lmadi. Egalari qo'yib. Sotilib ketgan, video qilmadi. Endi mana bularni mana video qilyapmiz. Nechi puldan endi bular so'zimmi? Aka, mana monos qo'chqar. Qolgan to'rttasi urg'ochisi. To'g'ri, urg'och. O'zidan ko'paysin nazarda boqishadi aka buni. 5 oloni 1 yilga olaman degan obunachilaringizga 2 oylik bormi, 2 oylik? Shunaqa 2 oylik atrofida. Hashak yeyaptimi? Hashakda aka, hozir mana yerda yolg'on bo'lib qoladi, bo'yi yetmaydi mana aka. Ha. Ko'chada shogirdlar boqib kelyapti, zo'r o'tlayapti. Bemalol yeyveradi. Bemalol, xudo xohlasa, yem hashakni yoradi. Narxi- Oxirgi pasaytirib qo'ysa bo'ldi. Narxi Narxini aka bo'ladi bitta qanday? bo'laymi, 500 Bo'ladi dollarga qanday? olishsin, 500 dollarga beshta. Bo'larini o'tib berasan. Yo, bo'lar, bo'lar. Men aytyapman, Dostavka 100 dollardan. Dostavka vodiy bo'ylab bepul aka. Bo'ldi. Barakahini bersin. Akalar, bu so'nggi partiya qo'zilarimiz edi. 100 dollardan qo'y Mana. qidirayotgan tanish. Bu prank emas aka, qarab turib. Bir ikki sразу ko'rdingizmi, sразу aloqaga chiqib qolmasangiz, sotilib ketadi. Telefonga nega sotildi desangiz, ha, bu o'yinmi dedi. Bor narsa, mana shu, ha, ular biz yolg'on gap bo'lmaydi aka. Bor narsani chiqaramiz aka biz ham. To'g'ri. Bor narsa chiqariladi. Bor narsa chiqariladi. 100 dollardan uylanga yetib boradi dostavka qayerga? Vodiy bo'ylab bepul aka. Vodiy bo'ylab bepul. Vodiyda bo'lsangiz 100 dollardan 500 desa, siz 5 ta qo'y uyingizga. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Bu oxirgi partiya qo'zlarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.